alloh taolo jannatni diyoru rahma dedi rahmat diyori dedi u yerga ollohning rahmati bilangina kiramiz azizlar hech qachon adolati bilan emas agar olloh asran sizu bizni adolat bilan kirgizmoqchi bo'lsa birontamiz kirolmaymiz nega bilasizmi balog'atdan shu bugungacha qancha qazo namozlarimiz bor a hali uni tugata olganimiz yo'q shu bugungacha qancha qazo ro'zalarimiz bor a hali uni tugata olganimiz yo'q shu bugungacha bergan rizqiga shukur qilolmaganlarimiz bor qancha gunohlarimiz bor tavba qilolmaganimiz bormi qap o'tib hozir o'lib qolaylik agar adolat qilib bitta bitta hisob kitob qilaman desak birontamiz kirolmaymiz qanday kiramiz bo'lmasa jannatga desa xudoning mehribonligi bilan kechirimliligi bilan ya rob deb gunohlarimizga ko'z yosh olib tavba qilganimizda kechirdim desagina biz jannatiga kirib ketamiz bo'lmasa kirish yo'q azizlar chunki inson nuqsonli inson zaif ana shu ma'noda man yuqorida aytganim hamma ismni o'z ichiga olgan degani hammani bitta dardi bor rahm qil rahm qil mehribonlik qil ana shu ism haqida inshaalloh bugun yanada ko'proq o'rganishga harakat qilamiz alloh taolo bandalariga rahmli ekan bandalariga umid beradi mana hozir aytdik la tayasui allohning rahmatidan noumid bo'lmang degani musulmon kishi umid bilan yashaydi bir gunoh qilib qo'ysa ham darrov o'zini osib qo'ymaydi nega alloh taolo kechiradi inshoalloh umid qilaman nega shirkdan boshqa hammasini kechiraman deyyotibdiku man shirk keltirmadim yo rob shuni bilib qildim yoki bilmay qilib qo'ydim deb tavba qiladi va yana u nima qiladi xayrli amalda davom etaveradi alloh taolo bandalariga mehribon ekan uning gunohlarini kechiradi satr qiladi eng katta sifat sattor azizlar mana kecha bir inson shikoyat qilib kiryapti yigirma yildan beri namoz o'qir ekan tijoratda toni yotibdi deydi ya'ni yo'q man shu gapni gapirmaganman deyayatibdi qog'ozga yozib qo'l qo'ydirib olganmiz ko'rsatsam yo'q man bu bu narsani man bilmayman deyapti turib olgan deydi yigirma yildan beri namoz o'qiyapibti deydi nima demoqchiman ellik yil namoz o'qisa ham adashsa hech emas ellik yil namoz o'qiyotgan inson ham gunohda sobit lekin ollohning mehribonligi shuki olloh gunohlarni satr qilib turibdida olloh asrasin hozir mana gunohlarimni ochib yuborsa orqamdan namoz o'qimaysizlar sizni gunohingizni ahlingizga farzandingizga ko'rsatsa sizni ota demay qo'yadi shu darajada hayotimizda bor lekin alloh taoloni qarangki hamma aybimizni yashirib turibdi ba'zida bu ulamolardan bir kamtarlik bo'ladi marhum shahid muhammad said buti vafotlaridan bir ozgina muddat oldin intervyu berganlari hech unutilmas bir intervyu qo'lini o'paman desa qo'llarini yani. ekan arablarda qattiq odat bizda uncha emas mayli arablarda bu odat ulamolarni qo'lini o'pish shariatda ham bor narsa lekin u kishi tortaverar yani. ekan juda katta olim shu inson intervyuda savol berilyapti nimaga siz qo'lingizni tortib olaverasiz o'p tirmaysiz qo'lingizni desa aytganlarki yig'lab aytganlar sattor bo'lgan zot mani gunohlarimni ayblarimni yopib turibdi agar shu gunohlarimni shu qo'limni o'pmoqchi bo'lgan insonlar ko'rganida edi qo'limni o'pish u yoqda tursin yuzimga tupurardi deganlar shu insonni man qanday gunoh qilishini man tasavvur qil olmayman umrini dinga bag'ishlagan umrini ilm ma'rifatga bag'ishlagan insonni bir gaplari bor edi man bir gap gapirib beraman ichida sal uyatsiz gap bor degan gapni gapirganda man nimani gapirsalar ekan ya'ni so'kinish bir gapni gapirarmikinlar degan xayol keladida gapirar ekan hojatga kirib chiqdi degan gapni aytishga uyalyotgan <laughs> ekanlar shu insonni qanday gunohi bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin kabira emasda shu odam aytyaptiki meni gunohimni agar ko'rib qolsa insonlar mana zohirimni ko'ryapti botinimni ko'rsa qo'limdan o'pmaydi deyaptilar bu kamtarlik ana yani shu ma'noda alloh taolo mehribonki bizni hali gunohlarimizni satr qilib turibdi qiyomatda ham shuni so'raymiz qiyomatda ham gunohlarimizni satr qilsinda jannatga hisobsiz kirgizsin ollohning mehribonligi g'azabidan oldindir azizlar alloh taolo qahhoram unutmaylik qahr ham qiladi azoblaydi ham lekin sifatlarini o'qib chiqsangiz birinchi mehribon keyin qahror keladi birinchi mehr beradi kechiradi umid beradi vaqt beradi lekin hamma narsani o'zini vaqti bor tugagandan keyin endi u nima qiladi qahr qiladi